Assalomu alaykum hammaga. Bugun manzilaga uyimizning yonidagi halol turk magazinini ko'rsatmoqchiman. Bu yerda ko'pgina o'zimizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni topishimiz mumkin. Aynan O'zbekistonga o'xshab ketadi. Har xil rossiyski, turetski shokoladlar, turklarni qahva damlaydigan choynaklari, shashlik qiladigan sixlari. Mana bu yerda baliqlar, hattoki salatlarni ham qilib sotishadi. Hamma narsani topsa bo'ladi va bugundan sariq sabzini ko'rdim men. Sumalak sotilayotgan ekan $25. Uzumni bariklari bor ekan. Bular yangilik. Hali yo'q edi. Bu yerda tvorog, kapchonli sir, har xil turlari bor. Li mahsulotlarni ham hamma turidan bor. Sariyog, turklarni sirlari, smetanalar, qaymoq deysizmi? Hammasidan bor. Bu yerda esa halol kolbasa va sosiskalar sotiladi. Bular ham juda mazasi yaxshi. Grechka bor. Har xil dukakli donli mahsulotlar xohlaganingizdan manikashalar bor, soda, droja, va yana guruchlar, turklarni guruchlari. Keyin o'zimizani o'zbeklarni o'zbekcha O'zbekistondan kelgan deb yozib qo'yibdi. Endi o'zbekcha osh uchun maxsus bu yerda pishiriqlar pishirish uchun har xil puding, shanti krem, vanilin kerakli bo'lgan hamma mahsulotlar. Bu yerda ham turetski lokumlar, murabbo, asal, har xil turlari, navlari bor. Kofelar, bugundan ko'rdim yangi choylar chiqibdi. Bu yerda esa tuzlangan mahsulotlar, bodring, karam, tomatlar bor. Har xil ziravorlar juda ham ko'p. Bemalol mayonez deysizmi, ketchup deysizmi, kirib uyga kerakli bo'lgan barcha oziq-ovqatlarni olib ketsa bo'ladi. Xilma-xil zaytunlar, yashili, qorasi, uksuslarning 70%ligini faqat Ruski magazin, mana shunaqa ruski, turetski magazinlardan topsa bo'ladi. Xohlagan shirinligingizdan bor. Medavi, Napoleon, pahlava, oreshki,
Hatta ki ne kadar maşını üdeyem kılışıp şuna kadar satışadı. Bu yerde ise kuruk meyveler, nohutlar, yong'oq, nobot, bodom, xurmolar bor. Yangi ajva mosi kepti. Xohlagan semichkalaringizdan oq, qora, va qurtlar. Bu yerda ham xohlagan salqin ichimliklar va har xil shirinliklar bor. Bugun biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Sizga ozgina bo'lsa ham Amerikadagi uyimizning oldida magazinda nimalar sotilishini ko'rsatmoqchi edim. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Kanalını kuzatışına devam edin. Hayır.